Assalomu alaykum, omonmisizlar, xayrli tong, muvaffaqiyatli 101 kun, 98 kunidamiz. Kecha olim bo'lish oson, ammo deb nomlangan Rahmatilla qori Fayzullayev ustoz tomonidan yozilgan kitobni sharhini boshlagandik. Marg'ilonlik Mavlaviy Majruh Yozyovoniy Hazrat hayotlari haqida yozilgan juda bir foydali, manfaatli kitob. Davom etamiz. Ustozlari Abdusamad Oxund Hazratlarining oldilariga borib shogird tushganlarida siz 101 shogird bo'ldingiz deb aytgan ekanlar. Va ustozimizni huzurlarida 157 ta dars o'qidik deb aytadilar. Keyinji qiziq yozilganki, odam ham shu borgan darslarini sanab yuradimi deb savol bergan. Yo'q, bularni hammasi bir talabanim ustozi huzurida o'tgan har bir kuni kamolotning yangi bosqichiga chiqishiga ishoradir. Hilyatul avliyodan bir go'zal hikmat yoziladi bu yerda. Ya'ni siddiq bandalar bugun ham kechagi martabalarda turishlikda Alloh taolodan hayo qiladilar. Ya'ni har bir kuni bu xoh darsi bo'lsin, xoh bir xayrli yaxshi amallar bilan bo'lsin. Kechagidan da yaxshiroq bo'lib, umumiy zaxiraga qo'shilib, maqomi Allohning nazrida ulug' bo'lishiga harakat qilish kerak banda. Toki tirik ekanmiz, kecha ham bir aytgandik, bu hayot nafsimiz bilan kurashimiz, ruhimizni tarbiyasi bilan davomli ravishda kuchayib boradi. Va 8 chaqirim har kuni yo'l bosib darsga borib, darsdan qaytayotib shu ustozlar Abdusamad Oxund Hazrat aytgan hikmatlarni tafakkur qilib qaytishlari haqida aytganlar. Mavlaviy Majruh Hazratlar. Va juda ham bir yaxshi men insight oldimki, talabi ilm o'qiyotgan inson uchun bu haqiqiy talab ilm emas, Alloh taoloni o'zi bo'lishi kerak. İlim bir yerde bir vasıta xolos. Agar faqat va faqat diqqatni ilmga qaratib, undan haqiqiy maqsad Alloh taoloni esdan chiqariladigan bo'lsa, shu talaba yarim yo'lda qolib ketadi. O'shaning uchun Alloh taoloni o'zini, ya'ni istash kerak. İlim esa insonga o'zini ayblarini ko'rsatib, uni tobori Alloh taolo bilan bo'ladigan go'zal uchrashuvga tayyorlash kerak degan ma'noda go'zal berdi gaplar kelgan. Va ilm olayotgan inson davomiy kamtarlikni o'zida kasb qilish kerakki, mana bu yerda ba'zi bir talabalar kelib Sharhimulloh bilan Muxtasar degan bir ajoyib kitoblar bor, o'shalarni o'qiyotganini aytganlarida xursand bo'lib, bu kitoblarni o'qiyotgan bo'lsangizlar, hozir mullolikda bizdan yuqori odam bo'lmasa kerak deb o'ylab yurgandirsiz. Inson dilida o'z ishidan faxr va o'ziga bino qo'yishi hissi bo'lishi mumkin. Lekin siz o'z bilimingizni oshirib yuraveringki, lekin bilmaganga o'xshab yuring. Kamtarlik, tavozilik, kiyimini, libosini kiying degan ma'noda juda bir chiroyli gap gapirishgan. Majlislarda yuqorilarda o'tirib qolsangiz, men o'zi bu yerlarga loyiqmas edim. Asosiy meni joyim bu poygakda. Odamlar meni yuqori baho berib, aslim kimligini bilmayapti degan tavoze bo'lsin ichingizda degan ma'noda juda chiroyli hikmatlar aytishgan. Shunda nafsingiz semirib ketishidan saqlanasiz. Endi nafsam semirib ketarmikan deb. Bu narsalar biz uchun mutlaqo yangilik edi deydi. Shunaqa gaplar. Bir ajoyib yaxshi insight o'rgandim mana shu joyda. Ustoz Abdusamad Oxund Hazratlarini huzurida Mavlaviy Majruh Yozyovoniy Hazrat juda ham bir bu rahmatli qori domla Mavlaviy domlani yonlarida juda ham bir ko'p yo'nalishda ilmlar olishgan ekan. Bu tasavvuf bo'lsin, aniq fanlar bo'lsin, tarix, adabiyot, geografiya, astronomiya, falsafa, mantiq, shamsiy, qamariy yillarda hisoblash,
Ve biz umrumuzda umuman eşitmek için çok büyük ilimler barası da keng ve londa malumatlar berardılar dedi. Şundan bilsek bo'ladi ki Mavlaviy domla, Majruh Yozyovoniy domla faqatgina bu tor doirada ilmlar egasi emas. Dünya qarashlari juda ham bir keng, fikrlash tarzlari o'tkir, gaplari o'ta insonni amal qilishga chorlaydigan har taraflama bir yetuk zot bo'lganlar. Endi Hazret aytadılar ki bizni asosiy vazifamiz iloji boricha ulug' zotga ulug' bizdan avval o'tgan ulug' zotlarga ergashib, ularga til tekkizmay, ularning kitoblari, ular yurgan yo'llariga hurmat bilan qarab, etaklarini ushlab o'zimiz hech qancha odam bo'lmaganimiz bilan Parvardigora shu yaxshi bandalarning hurmatidan qilgan toatlarimizni o'z fazling bilan qabul qilib, avvaliyu oxiri ni bizdan xijolat qilmaganishsan, o'z fazling bilan diydoringni nasib etgaysan, Habibingdan shafoat, jannat oliyalar bergaysan, deb uzr bilan boramiz, degan bir go'zal narsani aytganlar. Ya'ni solih insonlar bilan birga bo'lishlik, kecha ham aytdik, qalbga eng tez ta'sir o'tkazuvchi amallardan. Sababi ulug'lar aytadilarki, insonni nafsini tarbiyasi va ruhini kamolotida ilm yoki kitob o'qishlikning o'zi doimo kifoyat qilavermaydi. Buni biz tajribalarda ko'rganmiz va albatta bunga yondosh hamda asosiy narsa bo'lib solih insonlarni, haqqa yetishgan zotlarni suhbatini har kuni lozim tutishlik ham kerak bo'ladi deb men shu yerda xotima sifatida Yusuf Hamadoniy hazratlarini bir gaplarni aytmoqchiman. Bir avval ham aytganmiz. Ya'ni inson bir buyuk yetuk shaxsni yoki shunday bir ulug' zotlarni suhbatini har kuni o'ziga lozim tutishi kerak. Agar sharoit jihatdan va boshqa bir sabab bo'lib bunday zotlarni suhbatini topa olmasa, o'zlaridan avval o'tgan ulug'lar haqida, buyuk insonlar haqida har kuni 8 varaq, ya'ni 16 betdan o'qishlikni o'ziga virt qilib olsin, vazifa qilib olsin deganlar. Shunga biz ham harakat qilyapmiz. Mana shu zotlarni haqqa yetishgan, nafslarini tarbiya qilgan, ruhini barkamol qilgan bir ulug'lar deb yaxshi gumondamiz va Alloh taolo bir insonga qattiq havas qilsa, xolis havas qilinsa, albatta o'sha maqomlarni berishga ko'p guvoh bo'lganmiz, bo'lyapmiz. Ajabmas, bizlarga da va mana shu eshitayotganlarga da bu ulug' zotlarni, go'zal maqomatlarini nasib etsa deb biz bugungi efirimizni yakunlaymiz. Salomat bo'ling. Xayr.